adinaadi madina li rasulllah savol nega Alloh musulmon bo'lmaganlarni bu dunyoda aqlli va omadli qilib qo'ydi savoldagi aql va omaddan aynan nimani nazarda tutyapsiz jomei Tirmiziyning 6 bob 3681 ming hadisida payg'ambarimiz muhammad sallallohu alayhi vasallam allohga ikki kishidan birini hidoyat qilishini so'rab duo qildilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Alloh ushbu ikki kishidan biriga hidoyat berib ular islomga kirishini xohladilar payg'ambarimiz alayhi alayhissalom haqlariga duo qilgan ikki kishining birinchisi abul hakam ya'ni hikmat otasi deb tanilgan asl ismi esa Amr ibn hishom edi ikkinchi kishi esa umar ibn hattob radhiyallohu anhu edi olloh umar ibn hattobni tanladi keyinchalik u kishi islom olamining ikkinchi xalifasi bo'ldilar payg'ambarimiz alayhissalom duolarida shu ikki kishidan qaysi biri allohga mahbubroq bo'lsa o'shani hidoyat qilishini so'rab duo qilgan edilar alloh umar ibn hattobga hidoyatni nasib qildi u kishi musulmon bo'ldilar va keyinroq mu'minlar amiri bo'ldilar nega men ushbu hadisni iqtibos qilib keltirdim sababi amr ibn hshomga abul hakam ya'ni hikmat va aql otasi laqabi qo'yilgan edi u inson juda aqlli edi shuning uchun abul hakam ya'ni hikmat va aql otasi laqabi qo'yilgan edi ammo islomni qabul qilmadi shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uni abu jahl deb atadilar u zot bu kimsani jaholat otasi dedilar agar tavhidni olloh subhanahu va taoloning birligini anglay olmasa aqldan nima foyda agar bu borliqning yagona yaratuvchisi bor ekanligini barcha mavjudotlar yagona allohga ibodat qilish kerakligini anglay olmasa aqldan ne foyda shuning uchun ham payg'ambarimiz u kishini ismini abu hakam ya'ni hikmat va aql otasidan abu jahl ya'ni jaholat otasiga almashtirdilar savoldagi aqldan murod nimani nazarda tutyapsiz bu 1400 yil avvalgi voqea edi keling endi sizga albert Einstein bilan bo'lgan mojaroni aytib bersam xabaringiz bor albert Einstein o'z davrining juda aqlli olim odami bo'lgan deb e'tirof qilishadi 19 asrda albert Einstein buyuk britaniyaga borgan vaqtida avtobusda ketayotgan edi u bilan birga yonida bir, bir hind o'tirgandi shu vaqt albert Einstein ichida kel bir kayfiyatni ko'taraylik dedi-da, de, hindga qarab agar senga bir savol bersam u javobini topa olmasang menga 1 funt berasan dedi o'sha davrlarda 1 funt yaxshigina pul edi ammo sen menga savol bersang-ku, javobini topa olmasam senga 1000 funt beraman dedi o'sha davrdagi 1000 funt hozirgi million funtdan ham ko'proq pul edi albert Einstein bilasiz juda aqlli odam bo'lgan bir ko'ngil xushlik qilmoqchi bo'lgan u, ammo yaxshisi hindlar bilan o'ynashmaslik kerakligini bilmas edi shunda <laughs> hind hop roziman agar savol bersang u javobini bilmasam senga 1 funt beraman agar men senga savol berganimda javobini topa olmasang menga 1000 funt berasan dedi albert Einstein hindning sen birinchi boshlay qol degan so'zini eshitib xursand bo'ldi shunda hindga nyutonning 3 qonuni nima deb savol berdi uni aytib bera olasanmi dedi hind javob bera berolmadi albert Einstein Newtonning 3 qonuni jismlar bir biriga moduli bo'yicha teng va qarama qarshi yo'nalgan kuchlar bilan ta'sir qiladi dedi shunda bir hind bir funtni olib Einsteinga tutqazdi endi savol berish navbati senda dedi albert hind shunday savol berdi sen menga ayni damda buyuk britaniyadagi qushlar sonini aytib bera olasanmi Einstein hayratda qoldi Einstein fikrlay boshladi qanday qilsam buyuk britaniyadagi barcha qushlarning sanog'ini bila olaman hind savolini qaytardi sen menga ayni damda buyuk britaniyadagi qushlar sonini aytib bera olasanmi albert Einstein uzoq fikrladi so'ng cho'ntagidan 1000 funt chiqarib hindga uzatdi bu hozirgi million funtdan ham ko'proq pul shunda albert Einsteinga qiziq tuyuldi va sen o'zing buyuk britaniyadagi qushlarning adadini ayta olasanmi deb so'radi hind cho'ntagidan 1 funt chiqarib men bilmayman dedi xulosa qilsak kim aqlliroq edi savolning javobini bilmasa 1 funt berishga rozi bo'lgan hindmi yoki albert Einstein? Einstein o'zi ham bu holatdan hayratda qolgan edi ikkalasining orasidan hind aqlliroq chiqdi shuning uchun xulosa qilib aytsak hindlarga past baho bermang men ham hindman alhamdulillah keyin hind yana eynshteynga qarab janob sizga yana savol bersam bo'ladimi dedi eynshteyn rad javobini berdi shunda hind sizning savolingizga javob bera olmadim va bir funt berdim so'ng men savol berdim va siz javobini bila olmay ming funt berdingiz keyin siz yana savol berdingiz va men javobini bil olmay bir funt berdim endi savol berish gali menda dedi eynshteyn yana rad javobini berdi bu ikkalasi orasida hind aqlliroq edi shuning uchun intellektual salohiyat subyektiv tushuncha hisoblanadi shu sabab ham sizning bugungi nega alloh musulmon bo'lmaganlarni aqlli va omatli qildi degan da'voingiz asossiz aqlli va omatli deganda de nimani nazarda tutyapsiz bugungi kunda aqlli inson olim bo'lishi mumkin ammo shu bilan birga borliqning yaratuvchisini inkor qiladi unda aqldan nima foyda musulmon bo'lmagan inson islomga ishonmaydigan shirk amallarni qiladigan insondir shuning uchun intellektual salohiyat bu dunyo uchun chegaralangan hissiyotdir oxiratni qamrab ola olmaydi. alloh Qur'on karimning mulk surasi 2 oyatida marhamat qilib aytadi Allazi hayata. u o'lim va hayotni sizlarning qaysilaringiz amalda yaxshiroq ekanligingizni sinash uchun yaratgandir endi savolning ikkinchi yarmiga to'xtalsak nega alloh musulmon bo'lmaganlarni muvaffaqiyatli omadli qildi yana o'sha savol muvaffaqiyat va omad deganda nimani ne nazarda tutyapsiz omadli so'zini har xil yo'llar bilan ta'riflab berish mumkin men uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'z davrlarining eng muvaffaqiyatli insoni bo'lganlar hozirgi kunga kelibsiz, badavlat insonni muvaffaqiyatli omadli deb tushunishingiz mumkin bugungi kunda muvaffaqiyatli inson deganda bill geytsni yoki jeff bezosni tushunarsiz ammo men unday o'ylamayman dunyoning eng badavlat insonlar o'ntaligining ro'yxati bor mukesh ambani sakkizinchi raqam bill geyts to'qqizinchi raqam e uzr sakkizinchi yoki to'qqizinchi raqam ambani so'ng uchinchi raqam bill geyts ikkinchi raqam jef bezos bilasizmi dunyodagi birinchi raqamli muvaffaqiyatli va badavlat inson kim bu bomdod namozidan oldin ikki rakat sunnat namozini o'qigan musulmon insondir chunki rasululloh sallallohu alayhi vasallam bomdodning ikki rakati dunyo va undagi narsalardan yaxshidir dedilar shu sababli men uchun bomdod namozidan oldin ikki rakat sunnat namozini o'qish butun dunyo boyliklaridan ko'ra a'lodir siz savolingizdagi muvaffaqiyat deganda nimani nazarda tutyapsiz siz pulni nazarda tutyapsizmi jannatni pul Hoş, bilan sotib olishingiz mumkinmi xo'sh muvaffaqiyat nima pullarmi alloh taolo qur'oni karimning asr surasida marhamat qiladi. Wal asr. Innal insana lafi khusr amanu wa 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 tawassaw tawassaw qiladiasr bilan qasam albatta inson xusrondadir. vaagar <manyar> iymon keltirganlar va solih amallar qilganlar bir birlarini haqqa chaqirganlar va bir birlarini sabrga chaqirganlar mustasnodir demak asr surasiga binoan insoniyat xasaro, ya'ni mag'lubiyatdadir illo to'rt sifatni o'zida jamlaganlar bundan mustasno birinchisi iymon keltirish ikkinchisi solih amallar qilish uchinchisi bir birlarini haqqa chaqirish va to'rtinchisi bir birlarini sabrga chaqirish ushbu kamida 4 sifatni o'zida mujassam etgan har bir musulmon jannatga kiradi inshaolloh demak muvaffaqiyat va najot kaliti shu 4 sifatda mavjud ekan boylik bu sifatlar ichida yo'q shuning uchun aql omad subyektivdir omad deganda de nimani tushunasiz tasavvur qiling siz juda buyuk olimsiz ammo shirk amallarini bajarasiz siz shu topda juda badavlat bo'lishingiz mumkin bill Gates, jeff Bezos bo'lishingiz mumkin ammo allohga ke shirk keltiryapsiz qiyomat kuni ahvolingiz qanday bo'ladi oxiratingiz nima bo'ladi Allohga ke shirk keltirganlar jahannam azobini totadilar. haqiqiy muvaffaqiyatli inson iymoni bor solih amallar qiluvchi haqqa va sabrga chaqiruvchilardir umid qilamanki savolingizga javob bera oldim madina studio tv dunyo bo'ylab qalblarga iymon ulashib kelayotgan mashhur islom da'vatchi olimlarning suhbatlaridan tarjimalarni havola etadi marhamat tomosha qiling fikr yuriting ulashing va obuna bo'ling madina studio tv ilm ila iymon sari yo'l ilm ila iymon sari yo'l